Mana men Allohga shukr, o'shga keldim. O'shga kelib Biratanning oldiga keldim, Biratanlar bilan yuribman men tog'larda nima qilib, daraxtni qarab, o'zimiz daraxtliga o'xshaydi ekan. Tog' bor ekan, o'zimni ikki tog'im o'xshaydi ekan. U yoqda yarada bir katta tog' bor ekan qora. Aeroportdaman-da. Aeroportni yonboshidan men. Aeroportni yonboshiga kelib qoldim. Samolyot uchirgan yerga. Biratanlar keldi menga, mana o'tiribmiz mana qara. Ammo men shashlin sayib o'tirdi mana. Shashlik pishirib mana yotdim o'sha. U yerda ko'ra bor, ko'ra. Ko'rasizlar? Ana oni yotida ko'ra ekan. Ko'ra shashlikni bosib mana ishni tutatdi mana maydalabdi go'shtini. Mana chiroyli qilib tutatdi mana. Ko'rdingmi? Mening hurmatim bor ekan. Shunaqa qilib chaqirib bolalar mehmon qilib o'tirdi. Alloh rozi bo'lsin bo'ldim. Qarang mana. Shashlikni qarang mana. Unaqa shashilmasdan chiroyli qilib. Alloh rozi bo'lsin bo'ldim. Mana bog' ekan mana. Shoptoli bog' ekan mana. Shoptoli bog'. Nima ekan bu? Xurmo ekan bu. Xurmo ekan bu nima bu? Xurmo bog' ekan bu, shoptoli bor ekan, xurmo ekan. Alloh rozi bo'lsin bo'ldim. Tinch olsin, sog' salomat bo'lsin. Maza qilib o'tiribman mana. O'shani oldiga Biratanlar shashlikni yotdim, Allohga pishirdi shashlikni.